Do'stlar, futbolkalar 99 mingdan emas, 39 mingdan bo'lib ketdi. Do'stlar, Indeni mega aksiyani e'lon qildi. Ayni mavsumiy kiyimlarni atigi 39 ming so'mdan boshlab xarid qilishingiz mumkin. Indenim barchani o'z filiallarida kutib oladi. Chunki ayni yozgi kiyimlar uchun super chegirma boshlandi. Yumshoq HB finkalarni 49 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Yozga kiyim qilmagan bo'lsangiz, Indenimga shoshiling. Chunki erkaklar, ayollar va bolalar kiyimlarini faqatgina shu yerdan qulay narxlarda topasiz. 1-iyun ham yaqinlashyapti. Bolajonlarni xursand qilish uchun bu yerda keng assortimentdagi istalgan turdagi kiyimlarni topasiz. Yoz fasli uchun futbolka, shortik, oyoq kiyimlarni ham yangi kolleksiyalari kelgan. Hammasi chiroyli va yumshoq matodan tayyorlangan. Bular ham super narxda atigi 24 ming so'm. Oilaviy kelib, xuddi bozor aylanganday bemalol kiyimlardan tanlab, hattoki bozor narxidan ham arzon olishingiz mumkin. Bu kabi super chegirmalardan foydalanib qolish uchun Indenimning Andijon shahridagi Navro'z Mall hamda O'zbegim filiallariga shoshiling.